Bolla ne be gap? Tinchmisizlar? Qarachi bu nima darsiz bo'lyapsizlar? Mana shu ustida turgan narsam 10 tonna turadi. Bolla sizlar YouTube kanalimdasizlar. YouTube kanalda bilasiz, zo'r zo'r videolar olib chiqaman. Bolla like'larni bossa yamanglar, qarachi kommentariy qoldiringlar. Bolla chetdan, orqadan kuzatmanglar. Podpisasi tashab qo'yinglar iltimos sizlardan. Men xursand bo'laman va sizlarga mana shunaqa jinni videolarni chiqaramiz. Endi bolla sizlarga bitta ma'lumot aytib o'taman. Opa, bolla bu diskani listi bo'ladi, rulon bo'lib mana shunaqa keladi, Rossiyadan kelar ekan. Bolla, sizlar qanaqa disk deb o'ylayapsizlarmi? Bolla, Qo'qon diskani menimcha hamma bilsa kerak. Qo'qon diskani ishlab chiqarish zavodiga kelganmiz. Sizlarga bitta zo'r polnisi obzor qilib beraman zavodni ichini. Bolla, Qo'qon diskani fake variantlari ko'payib ketgan. Bu zavod Farg'onada joylashgan Euro Asia Tapo Disk zavodidamiz. Sizlarga davay, videoni jinnisa, qani ketdi. Bolga rulon listi ichidan mana qanaqa narsa chiqadi, bolalar. Bu mana apparatga qo'yiladi. Apparatdan uje keshik olib boriladi. Ko'rayotgan bo'lsangiz, mana to'g'richi to'g'richi bo'lib kesiladi. Ko'rasizmi? Gap bo'lishi mumkin emas. Bu to'g'richidan dumaloq shakliga keltirib yana kesiladi. Harela qancha kesib qo'yishgan? Bu Primo zavodi ichi kiradi. Mana bog'ga to'g'ri bir chet narsamizni mana bunaqa dumaloq tipi shakl keltirib kesiladi. Mana atxotlari bolalar. Ko'rasizmi? Harela vasi gap bo'lishi mumkin. Bu hozir zavod ichida diskga bo'lishga kirib ketadi. Bolalar, zavodni qaranglar, bahabatizmligini. Bolalar, bu zavodni hozir ko'rayotgan bo'lsangiz, hamma odam ishlayapti. Ovoz zo'rg'a eshitilyapti. Qaranglar, diskga hozir qanaqasini ko'ramiz. Qaranglar. Hozir mana to'g'alarimizni nimadirlar qilishyapti. Mana bolalar, birinchi list qanaqa paydo bo'lishi. Ko'rasizmi? Kesyaptilar. Kesyap mana mana bu to'rburchi narsa mana. Mana bu to'rburchi narsa mana bunaqa narsa hosil bo'ladi. Ko'rasizmi mana? Mana shuni dumaloq qilib kesib olishyapti. Bundan keyin bo'lsa qaranglar, bu yoqqa kelinglar. Bu narsa qaranglar, naroga kiryapti. Ko'rasizmi? Press bo'ladi. Pressdan bo'lsa mana bunaqa shaklga keladi, mana. Shak qozon bo'ladi, qozon moy qilinadi, moy spektakli qilinadi. Nimagaki sifatli chiqishi uchun. Endi qaranglar bolalar. Betta ham press. Ko'rasam, press bosilyapti. Bu yerda endi nima bo'lishini ko'rsaman. Qaranglar mana. Okamizni tiqyaptilar. Press bosiladi-da, mana bunaqa qozon paydo bo'ladi. Ko'rdinglarmi mana? Mana bu narsa endi bo'lsa bunaqa narsa bo'ldi. Avanni bo'lgan. Xo'p. Endi bu yerga o'tamiz. Okay, be. Qaranglar bolalar, bu yerda mana. Teshik ochilyapti, ko'rayotgan bo'lsangiz. Mana ko'rasizmi, mana qulochini teshigi bo'lmaydi o'zi, naroda. Teshik ochilyapti. Xudo xolisa hammasi sudga ketyapti. Xo'p. Qani endi bu yerga o'tamiz. Bu yerda bo'lsa shu ochilgan teshikni ichidagi joyini to'g'irlab chiqishyapti. Ko'rasizmi, mana ketyapti. Endi bu yerga kelamiz. Xo'p, qaranglar bolalar. Bu apparatimizda hozir ishlamayapti. Boy ishlashyapti. Bu mana bunaqa tanga-tanga qilib ochib beradi. Nimagaki Qo'qon diski deb bilsanglar, mana shu narsasi bo'ladi. Mana okamizni olib keldilar. Hozir qo'yadilar, qaranglar mana. Ketdi. Opa. Mana qaranglar, issiqqina tandirdan chiqqandi. Mana tangalari bo'ldi. Tangalarni ko'rasizmi, bolalar? Masi gap bo'lishi emas. Tangi ishlab chiqarsa bo'ladi. Xo'p. Endi qaranglar. Bundan uje tayyor bo'tgan mahsulotni bu yerda ko'rsangiz bo'ladi. Birinchi etapi. Birinchi etap mana bunaqa shaklda bo'ladi. Keyin bo'lsa mana bunaqa shaklga o'tadi. Undan keyin bunaqaga o'tadi bo'ldi. Undan keyin bo'lsa bo'ldi mana. Vo, og'ir ekan. Og'ir ekan, boshlang shakli bo'lib,
آخره من هم نکن هسته که پیدا بولده این ده بیان زود همزه بله این قزو جایه آوازم سر نیتو را اصلاحات کن بسه وشه سوکم بیا کلیلی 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 بله یاده وشه کوتت ایش بوتت کلیل منه لیست کرکت بوتت برات کن بسهلی کراز اورالنسه ازو ازو لیست بله بو دمولا شکلی کلده منه درسته منه دمولا شکلی کلیب منه من نکن اصلا خاصل بولده بو من نکن سوار تکم نده منه سوار کسیم منه قریله درسته اوکی همزه سکتله سوار که بولده آجا اوپا منه سوار که خبوگن نکیگن من نکت منه منه بیتی کورسکیلو مملارد کورسه اما آزو بونه تشتی بله منه کتی اوکیمز آزو تشتی باشده واردلی خلیلی بیتی دقیق قویدلی تشت خبوگن نکیگم پریز اپارت که کرده کورسه اما منه پریز اپارت که کرده این بیادن منه یعنی بیتی کورسه بولده یا بولده اوکنمز بولده اصف کنه ترده کلو کیدره دیگه آن درجه ده خب این ده بیاده چکن درسه منه بیاده دیچکنه شو اوان دیستی خلومات ده خریده منه براسم اوان دیستی خلومات ده بیشتن چکن بسه بیاده کرده براسم دیچکنه آسر شد ده خریده وشه قدر جایه منه دیچکنه ایچمه اوی شد ده خب یادم خودش نکه دیسکنه شه 14 15 13 شکلگی که ترکان رزمینی اپارات بولده بیامون کوریم بیام خودش نکه نرسه بودن چکب بیام کرده خریله بیادو شه اراسی که بالون نه برله کرگسیشون شوفل آتل موته اینه خریلی بیام واسه گپ بولشون میکنمز برات کن بوزیلنه دیسکلن فونی تغلت شده قریلی اصلاب گپ یا گپ یا انا ساسو گاشل آتی بوله نس هوا اورزان جایه دیکن بوله بیاده شو دیسکنه ارتسی که مندقه نسی قویلده ای دیسکه خاصل بولده من شونه بله اکیلسنه ایک برکه خلیش آتی منه کوریله این کت کشلی سوار که اپارات سوار که خلیش آتی گپ بولیش ممکن مست اینه خریده بوله بیاده اوشه دیسکت تیار بوگندن کگن اکلرمزه پونسی تکسرو ایشن آبار شده خریده منه براتکن موسیلی تکسرو ایشتر که شده گپ یا اکل جدن دورسته شرکن اینه خریده بیاده بوسه که بالانسی رو افکسنه تکسره دیان ممنته دیسکه تشتو تشتو مستیدون تکسر چوتده خب بیاده بسه اینده منه اوکمزه من بو جایلرده تکسر جایلر یومه هوا اوز کت میده من بشلرم تکسرشون من یاگه سوگه تکسده منه قریله منه قریله من اپارت بار بدتوشو هوا ارقالی تشو یکی ده قطزه دور کرشنه مرشنه یوریگنه تکرسه ده منه سوگه تخله ده سوگه تخله اتکن جریانه ده اگر هوا چخصه دیسکه برکه چخه ده هوا یومه اوکه خدا حالسه بولن زور دیسکه اگر تو دیسکه نم برکسه من با پرسه اوشه دیسکه نه موسرگه چخره ارشه ده کی میته دیسکشتن چخله ده کی میته دیسکه دن 5 تا دانه برک بولده اینده خورت کن مثل منه دیسکه را تخلیم خوشوات منه اینده بوله دیسکه نه تک تازه قلب گوب چایب دیسکه لانه بویش سیستم از دوت خوشوات ده منه آکه همزه اوجه پولنی تخت خوشوات ده منه خورت کن مثل بو دیسکه خوزر آرس مای بو مای پونسی تازه لشده خروت شده ایکین کرسک جرایلر بولده
Onu hasılığa uyuz otup kursamız. Bir zavod ikinci etabı oladı. Bir zavod hazır bir adı Ponsi Pakraske etabları kurutuladı, tozalanadı, kraskele sepiladı ve suçkede kurutuladı. Karayla Koroslan bu kanver oladı. Adam kemişliydi. Kamasını Robert'la nozlu halkaladı. Karayla böyle kimyalarını Koroslan hazır bu kırpketi attı. İçi de kimya, mahsulotlar bilen kimya kanakadır uşu suları bilen tozalan attı. Kimyalarını Koroslan kopligini böyle. Bu Germanski teknolojiye oladı. Unchu unchu joy diyor. Bunaqa pokraskali joyladi. Kerak bo'lsa bo'ldi. UzAuto Motors hamma barcha detallarini mas'ul, ozmuncha detallarini ham pokraska qilib berishar ekan. Gap bo'lishi mumkin emas. Mana hamma suvlar ketyapti. Ximiyalar joy-joyiga boryapti. Mana endi bo'lsa diskalarimiz top-toza bo'lib chiqyapti. Qaraylar bo'ldi. Diskani ko'rsam top-toza diski. Ko'rayotgan bo'lsangiz, umuman moy qolmagan. Endi bo'lsa bu yoqqa kelamiz. Mana buni ko'ringlar, bolalar. Opasniy zona. Hech kim kirish mumkin emas, lekin biz kiryapmiz sizlar uchun. Hozir endi tepasiga chiqamiz. Diskalar ko'rsam, rangi o'zgarib boryapti. Uje diskani pokraska etabi kirib ketyapti. Hozir gruntovka joyini ko'rsataman sizlarga. Hopa. Bola juda ham zo'r, juda ham ajoyib. Qaraylar bola, oldin safar UzAuto Motors mashinalar Ponsi o'sha gruntovkaga kirib ketardi, sepilmasdi mana. Bu odam xuddi shunaqa etib, ko'rasizmi? Gruntovkaga diskalar akkuratni kirib ketyapti. Hozir bu odam bo'lsa qanaqa bo'lib chiqayotganini sizlar bilan ko'ramiz. Bola juda ham apasin zona. Xo'p. Bola mana hamma uni ichida uksuzlik suv bor. Uksuzlik suv juda ham anu nima san bo'ladi? Toza va juda ham tirishqon suv bo'ladi. Bitta ochib ko'rsamiz. Bola diskalarni ko'rasizmi? Bola uksuzlik hidi shundoq kelyapti. Diskalar o'sha rang o'zgardi, qaraylar qoraydi o'sha. Qorayapti. Hozir o'sha diskani tayyor bo'lishini o'zingiz ko'rib hayron qolasiz. Qani sekin tushamiz. Diskalarni ko'rasizlar mana. Sekin ketyapti. Gap bo'lishi mumkin emas. Diskalar sekin yana kirib ketyapti. Pokraska keyin suvga joylar kirib ketyapti. Endi bu yoqqa kelamiz. Juda ham katta zavod qaraylar. Bolalar qaraylar. 200 gradusli suvga kirib ketadi bu diskalarimiz. Misolchi mana chiqib ketganini ko'rayotgan bo'lsangiz, bu yerda mana o'sha issiqqina bo'lib, hozir bu disk emas. Bu o'sha bolalar operator kuldiryapti-da. Bolalar mana hozir issiqqina bo'lib chiqyapti, 200 gradusda qaynab chiqyapti. Disk ham xuddi shunaqa chiqib keladi. Xo'p, endi mana bu narsa nimaga deb o'ylayotgan bo'lsangiz, agar sizlar boshqacha pokraska olayotgan bo'lsangiz, mana shunga o'sha chiqayotgan diskalar qotiriladi. Xolasanglar seri, xolasanglar yashil, xolasanglar qizilga bo'yab berishadi. O'sha joyini ham hosilga ko'rsatamiz. Bolalar, diskalar o'sha bozorlarga chiqib ketyapti. Sergeli mashinozor Toshkentdagi barcha filiallarga yetib boradi. Mana ko'rayotgan bo'lsangiz, qaraylar, diskalarni Ponsi qo'yib qo'yishgan. Hozir bu yerda qanaqa taxlashayotganligini ham ko'rsatamiz. Mana bu yerda o'sha okalar taxlab chiqyapti. Diskalar qilmasligi uchun, bir-biriga tegmasligi uchun spesialni o'zini kardonlarini qo'yib, zarar yetkazmasdan upakovkani cho'pga qilib yetadi. Endi qaraylar bolalar. Hozir bu yerga kelamiz. Bu yerda pokraskani boshqa varianti bor. Bilgan bo'lsangiz, bozorlarda o'rtasi seri, chetlari qora bo'lib chiqqan variantli kraska diskalarni ko'rgan bo'lsangiz kerak. Qo'qon diskalarini. Mana xuddi o'sha pokraska konteynerini ko'rsatib beraman sizlarga. Yaqinroq ko'rsating operator. Qarang, ko'rayotgan bo'lsangiz, mana bu juda ham katta texnologiya. Bu abradunni, короче, chetlardan kelgan diskalarni sizlarga ko'rsatib berdim. Ikkin bo'lib, eng fishka joyi nima edi? Yevro, Osiyo. Tapo. Tapo. Tapo disk.
Bu Qo'qon diski Yevro Osiyo Topo disk. Qanaqa eng fishka joyini sizlarga ko'rsatib o'taman. Bolalar, mana. Eng fishka joyi. Mana quyosh shotdimi? Ko'rasan, mana ati logotipi bor, ikkin o'zini buku va sifralari bor. Mana mashindan ajratsanglar bo'ladi. Bozorlarga tushganda Qo'qon diskani originalini olmoqchi bo'lsanglar, shu narsaga qarab qo'yinglar. Короче, videomizni tugatamiz. Bunga bitta lux. Bunga bitta luxki, charchab ketdim onasini emsa shu vash uzilagan deb bolalar diskga borib. Onasini emsa shu. Men odamni ko'rsanglar. Короче, luxki degan so'zni ham aytolmayman. Luxki like bosinglar iltimoslardan. İkim komentar yazıyla bolla. Karoçu başı adam çerçep ketti. Bitti kameramız. İkide kamera alım attım. Ama adam bukurup kaldı. Ama adam bukurup kaldı. Like basmasıyla bu videoya çerçep ketti. Devam sağ olayla.